Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, hurmatli hamkasblar. Mosh kartoshkalarimiz bitdi mana. Tayyorlab, svarka ishlari tugadi, yig'ish qoldi bularni egalariga. Yig'ib, yuklab chiqarib yuboramiz, dastlabki yig'ib. Mana ko'k apparatimiz kraska qilingani bu 60 kartoshkamiz. 60 agat. Endi moslab jatka qilganmiz oldiga. Chirmashib ketgan palaklarni mana shu jatka kesadi. Shu radiator orqali ishlaydi. Mana shu holatda moslangan bu. Bularimiz 76 kartoshkalarimiz. Hammasi zakazga tayinlangan. Hammasi egalari bor. Dastlabki chiqarib yuboramiz bular. Bu traktorimiz 60 kartoshka ilinadi bunga. Burada ham bitta kartoshkamiz bor, 60. Bu ham boshqacha tayinlangan bu ham. 60 dan 90 gacha kartoshkalarimiz bor. O'rish xizmatlari ham bor. 5 ta traktor bor. Xudo xolasa uni erta-perta videosini chiqaramiz, kartoshkalar ilib. 3 ta 60 traktorimiz bor, 60 agat o'raydigan, 2 ta 76. Bemalol aloqaga chiqaversa, pastda nomer qoldiramiz.